Шомродова Байлотини статистика 44 чихалды. Бабур Абдухоликовның голы жамуасыге ғалаба келтірді. Набахор мухрислеріге зор хуш хабар. Ассаламу алейкум. Итибарингиз маркезді футбол олемы каналы. Ва біз тезкалик білян давам етамыз. Достар, легионерларымызге тегішлі болген ең сонгі тезкар хабарларны сіз айнан біздің каналымыздан топшыңыз мүмкен. Шында екен, экран қаршысыге яқшылап жойлашы болин. Видеоге лайк түймасыны бас үшін ұнытмай. Біз есе көп чөзмастан башлаймыз. O'zbekiston chempionatining oktyabr oyidagi eng yaxshi futbolchi va murabbiyi bo'lishga da'vogarlar e'lon qilindi. Oy futbolchisi bo'lishga da'vogarlar: Jamshid Iskandarov, Navbahor, 4 o'yin, 3 gol, 1 assist. Botrali Ergashev, OK MK, 4 o'yin, 3 quruq o'yin, 5 save. Dragan Cheran, Paxtakor, 4 o'yin, 5 gol. Farux Sayfiyev, Paxtakor, 3 o'yin, 4 assist. Lima Cruz, Nasa, 4 o'yin, 2 gol, 1 assist. Oy murabbiyi bo'lishga nomzodlar: Mirjalol Qosimov, OK MK, 4 o'yin, 3 g'alaba, 1 mag'lubiyat. To'plar nisbati 7:1. Luisma Hernandez, Metallurg, 4 o'yin, 3 g'alaba, 1 mag'lubiyat. To'plar nisbati 4:2. Ruzuqulberdiyev, Nasaf, 2 g'alaba, 2 durang. To'plar nisbati 5:3. Miguel Alveres, Surxon, 4 o'yin, 3 g'alaba, 1 durang. To'plar nisbati 7:3. Sizningcha, qaysi murabbiy va futbolchi Superliga oyining eng yaxshilari bo'lishadi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Belarus chempionati. Energetik Bugu Abduxoliqovning dubli evaziga safarda yirik g'alabani tantana qildi. Husanov chetlatildi. Belarus Oliy Ligasi 15-chi tur doirasiga qoldirilgan uchrashuv yakuniga yetdi. Mehmonlar safida himoyachi Abduqodir Husanov asosiy tarkibda maydonga tushib, 74-chi daqiqada maydondan chetlatilgan bo'lsa, hujumchi Bobur Abduxoliqov dubli qayd etib, to'purlar poygasi yaqqol yetakchiligini saqlab qoldi. E'tiborlisi, Abduxoliqov o'z o'rnini 90+2 daqiqada Ulug'bek Bakayev o'g'li Amirbek Bakayevga bo'shatib berdi. Belotti va Shomurodov. O'tgan yoz Andrea Belotti erkin agent sifatida Romaga kelib qo'shildi va 1+2 ko'rinishida shartnoma imzoladi. Albatta, mazkur transfer o'zbekistonlik muxlislarga ma'qul kelmagani aniq. Chunki Shomurodov endi nafaqat Temi Abraham, balki Belotti bilan ham asosiy tarkib uchun kurashishiga to'g'ri kelardi. Bundan tashqari, klub 27 yoshli hujumchini qo'yib yuborishni xohlamadi va mavsum davomida rejalariga uni ham kiritgani xabar qilingandi. Ammo Eldor hozirgacha klub libosida hali birorta ham o'yinni asosiy tarkibda boshlamadi. Balki u Arsenalning boshqa klubiga o'tib ketgani yaxshimidi? Jose Mourinho o'zi uchun yoqimtoy bo'lgan italiyalikka ko'proq imkon bermoqda. Xo'sh, u bu ishonchni oqlay olyaptimi o'zi? Keling, Belotti va Shomurodovning joriy mavsumdagi statistikasiga e'tibor qaratamiz. Andrea Belotti, 28 yosh. Umumiy 14 uchrashuvda maydonga tushdi va faqatgina bitta o'yinda zaxirada qoldirildi. 2 gol urdi, Hik hamda Betis bilan o'yinda. Belotti o'ynagan bahslarning 8-tasida bo'rlar g'alabaga erishdi, 5-tasida yutqazdi va 1 marta durang o'ynadi. Maydonda umumiy 610 daqiqa harakat qildi. A seriyadagi rasmiy statistikasi: umumiy paslari 63-da, 71% aniq. Hujum yaratilgan paslar 6-da. O'rtacha maydonga bosib o'tgan yo'li 6 km. Eng yuqori tezligi soatiga 33.12 km. Darvoza tomon aniq zarbalari 4-ta, noaniq zarbalari 1-ta. Unga nisbatan faul ishlatilgan 7 marta, o'qopollik ishlatgan 7 marta. Eldor Shomurodov, 27 yosh. Umumiy 7 uchrashuvda qatnashdi va barchasida zaxiradan maydonga tushdi. 11 o'yinda qaydnomadan joy oldi, ammo bahsda ishtirok etmadi. 4-tasi Yevropa ligasi, 7-tasi A seriyada. Mavsumdagi yagona golni Loda Geritsga qarshi o'yinda aynan Belotining o'rniga zaxiradan tushib urushga erishdi. Eldor qatnashgan o'yinlarning 3-tasida rimliklar g'alaba qozongan va 4-tasida imkoniyat boy berilgan. Maydonda umumiy 91 daqiqa harakat qilgan. A seriyadagi rasmiy statistikasi: umumiy paslari 20-ta, 85% aniq. O'rtacha maydonga bosib o'tgan yo'li 2 km. Eng yuqori tezligi soatiga 32.22 km. Darvoza tomon aniq zarbalari 1-ta, noaniq zarbalar 2-ta.
unga nisbatan faul ishlatilgan bir marta. O'zbekistonlik futbolchi bo'lgani uchun Shomurodovni ko'proq o'ynashni xohlayotgandek ko'rinayotgandirmiz. Ammo oktyabr boshida EA Sport kompaniyasi FIFA 23 simulyatorida hafta ramziy jamoasiga ham yurtimizni ham kiritdi va uning xalqaro maydondagi ishtirokini yuqori baholab, reytingini ko'tarib qo'ygandi. Voskort statistik portali joriy mavsum hisob kitobiga ko'ra esa Eldor o'rtacha 6.19 ballga, Belotti 6.37 ballga baholanmoqda. Xulosa o'zingizdan. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.